Assalomu alaykum. Amerika ovozining xalqaro hayot dasturini tomosha qilyapsiz. Bugun 13 sentyabr 2017-yil Washingtondan men Odil Rozaliyev. Myanmada rohinjalik musulmonlar hukumat zulmi ostida ekan, mamlakat siyosiy rahbari Aung San Suu Kyi BMT bosh assambleyasining yillik sessiyasiga borish rejasidan qaytdi. So'nggi bir necha haftada 370 ming odam qo'shni Bangladeshga qochgan. Hukumat so'zlovchisiga ko'ra, tinchlik uchun Nobel mukofoti laureati Myanmadagi vaziyat bilan shug'ullanadi. BMT xavfsizlik kengashi bu yurt g'arbidagi zo'ravonliklar xususida Britaniya va Shvetsiya iltimosiga ko'ra favqulodda majlis qiladi. BMTning inson huquqlari bo'yicha oliy komissari Zayd Raad Husaynning aytishicha, ko'plab xabarlar va sun'iy yo'ldosh orqali olingan tasvirlar Myanma xavfsizlik kuchlari va mahalliy qurollangan to'dalar Rakhayn shtatida musulmonlarga tegishli uylarga o't qo'yayotganini, rohinjaliklarni o'ldirayotganini isbotlamoqda. O'tgan yili rohinjaliklarning huquqlari keng miqyosda buzilayotgani haqida, bu jamoaga qarshi hujumlar haqida va hatto insoniyatga qarshi jinoyatlar sodir etilayotgani haqida ogohlantirgan edim. Myanma hukumati tergovchilarimizni mamlakatga kiritmayapti. Vaziyatni to'liq baholashga imkoniyat yo'q, ammo etnik tozalashlar ro'y berayotgani shubhasiz, dedi BMT rasmiysi Jenevadagi majlisda. Bugun Indoneziya hukumati Bangladesh va chegaradagi lagerlarda jon saqlayotgan qochqinlar uchun bir necha tonna guruch, boshqa turdagi oziq-ovqat palatkalar yubora boshlagan. Mamlakat rahbari bunga Bangladesh va Myanma hukumatlarining roziligi olinganini ma'lum qildi. Iroq bosh vaziri Haydar Abadi Iroq Kurdistoni rahbariyatini mustaqillik bo'yicha referendum o'tkazish rejasidan qaytishga chaqiryapti. Mamlakat parlamenti mintaqa tashabbusiga qarshi ovoz berdi. Kurd rahbarlarini Bag'dodga kelib muloqot qilishga da'vat etaman. Maslahatsiz bu ishni qilib bo'lmaydi. Referendum g'oyasi Iroq va Kurdiston xavfsizligini tahdid ostiga qo'yadi, dedi Abadi. Iroq parlamenti mamlakat birligini saqlab qolish maqsadida bosh vazirga barcha choralarni ishga solishga ruxsat berdi. Kurd millatiga mansub qonunchilar ovoz berishdan oldin binoni tark etdi va parlament qaroriga qarshi bayonotlar qildi. G'arb davlatlari referendum natijasida Iroq bo'linsa, markaziy hukumat va Kurdiston mintaqasi o'rtasida qurolli to'qnashuv boshlanishidan, Islomiy davlat jangari to'dasiga qarshi harbiy kampaniya qolib ketishidan xavotirda. Iroqning neftga boy Kirkuk viloyati Kurdiston hududida joylashgan. AQSh prezidenti Donald Tramp seshanba kuni Oq uyda Malayziya bosh vaziri Najib Razoqni qabul qilib, bu mamlakatning AQShga qilayotgan sarmoyalari va terrorga qarshi kurashini ijobiy baholadi. Ikki mamlakat Boeing yo'lovchi samolyotlari va General Electricning samolyotlari uchun dvigatellarni sotib olish haqida 20 milliard dollarlik bitim imzolash arafasida turibdi. Najibning aytishicha, Malayziya AQShda infratuzilma va taraqqiyot loyihalari uchun 3-4 milliard dollar ajratadi. Tramp Malayziya hukumatining BMT sanksiyasi ostidagi Shimoliy Koreya bilan ish qilmayotganini olqishladi. Najib Razoq Malayziyaning Islomiy davlat va Al-Qoida kabi terror guruhlariga qarshi kurash haqida ham so'zladi. Harbiy amaliyotlardan tashqari odamlarning ongini, qalbini zabt etishimiz kerak. Mo'tadil musulmon hukumatlarni qo'llab-quvvatlashimiz lozim. Progressiv va zamonaviy davlatlar bilan birga bo'lsak, musulmon dunyosi muhabbatini qozona olamiz shunda, dedi Malayziya rahbari. Floridaning Irma dovuli urgan hududlarida omon qolganlar va uydan chiqolmay qolganlarni qidirish va qutqarish ishlari davom etmoqda. Fransiya va Britaniya Karib dengizidagi hududlariga yordam va'da qilyapti. Fransiya prezidenti Sen-Marten va Sen-Bartelemi, Britaniya tashqi ishlar vaziri Boris Jonson esa Britaniyaning Virgin orollari va Angliyani ko'zdan kechirmoqda. Irma bu hududlarni o'tgan hafta vayron qilgan edi. AQShda 10 millionlab odamlar Irma va Harvey dovullari jabrdiydalariga yordam berish uchun xayriya jamg'armalariga pul o'tkazmoqda. Musiqa va kino yulduzlari ham bunda faol. Siz xalqaro hayot dasturini tomosha qildingiz. Men Odil Rozaliyev, xayr, omon bo'ling.